Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugun Telegram ijtimoiy tarmog'imizga tashlangan DTM darajasidagi 5-testimizni grammatikasini tahlil bilan tanishamiz. Birinchi savolga qaraydigan bo'lsak, zamonlar holatiga e'tibor bersak, birinchi gapda past simple kelyapti concentrated shaklida, lekin ikkinchi gapda but degan so'z bog'lovchi qo'llanganligi sababli ikkinchi gapda zamon moslashmaydi. Shu sababli yana birato'la chiqarib tashlaymiz. Bu xato bo'ladi. A va B s qolyapti. I ga qaraymiz. I birinchi shaxs birlik olmoshi, undan keyin kelayotgan fe'l present simple zamonda bo'lsa, s olmaydi. Shuning uchun B ham ketadi. A bilan S qolyapti. Lekin start degan fe'lga e'tibor berish kerak. Start, increase, decrease, become kabi fe'llar asosan kontinyus zamonda ishlatiladi, vaqt ibora bo'lmagan taqdirda ham. Shu sababli birinchi savolimiz javobi C variant. Ikkinchi savol. Ikkinchi savolda zamonga e'tibor beramiz yana. Have not left. Perfect zamonda inkori. Ko'pchilik 10 years ga qaraydi-dagi 4 degan javobni oladi, lekin bu xato. Boisi perfect zamonda inkorida 4 ni o'rniga doim in ishlatilishi kerak. Ya'ni I have not left in the city in 10 years degan javob to'g'ri bo'ladi. 3-savolga qaraymiz. 3-savolda S fe'liga qarasak bo'ldi. S fe'liga qaragandan keyin modal fe'llardan faqat may yoki might ishlatiladi. Tamam, qolgani bilan kelmaydi S fe'l degan qurilma. Might S fe'l biror bir ishning o'r ish yo'qligidan boshqa ish qilishga ish qilish holatida ishlatiladi. Ya'ni misolga e'tibor beradigan bo'lsak, buni tuzatishga arzimaydi. Uning o'rniga men yangisini sotib olaman deb tarjima qilinadi. Ya'ni uni tuzatish shart emas. Shu sababli bu ish harakatni qilishga hojat ham yo'q. Shu boisdan might as well degan qurilma ikkinchi bir ish harakat taklif qilishda ishlatiladi asosan. Buni o'rniga may modal fe'li ham kelishi mumkin. 4-savolga qaraymiz. Suggested that bo'lyapti. Suggested that asosan subjunctive mudda keladi. Agar ega bilan z bo'lmaganda edi, fe'l ing degan javob to'g'ri bo'lardi. Lekin fe'l ing varianti ham yo'q. Asosan subjunctive mudda ega bilan kesim sira ham moslashmaydi. Shiga qarab bias olish xato, bias moslashmaydi deb aytyapmiz. Shu sababli 4-savol javobi A variant bo'ladi, by bo'ladi. About, to by'lar kelishi xato, subjunctive mudda asosan present simple keladi va ega bilan fe'l moslashmagan holatda ishlatiladi. 5-savolga qaraymiz. Sen doim kitob o'qiysan. Tez-tez tashqariga chiqishing kerak degan ma'noda gap bo'lishi kerak. Bu yerda S bilan D birato'la chiqib ketadi. Ma'noni ham buzib yuboradi. Might as well bo'lsa, had better to degan shakl mavjud emas. Negaki had betterdan keyin faqat fe'l bir ishlatiladi. A va B qolyapti. Had better bilan should'ning asosiy farqi had betterda qilinadigan ish yoki boriladigan manzil aniq bo'ladi. B variant should'da keladigan bo'lsa noaniq bo'ladi. Umumiy ma'noda ishlatiladi should maslahat ma'nosida. Beriladi. Had better yaxshisi deb tarjima qilinadi. Bu vaqt variantda berilgan savolga qaraydigan bo'lsak, joyi ham ish harakati bajarish holati ham noaniq, shu sababli biz B varianti belgilaymiz. Bu should javobi bo'ladi. Had betta bo'lganda edi, aniq borilayotgan, chiqarilayotgan joy aniq bo'lardi. 6-savol. Yana had better. Had better bilan tasdiq so'roq gap yasalsa, o'zi bilan yasalar. Had fe'lidan yordamida. Had darak gapda turibdi. Inkor bo'lganda had better not shaklida yasalardi. Biroq darak gapda bo'lganligi sababli tek questionda, ya'ni tasdiq so'roq gaplari bilan darak bo'lsa inkor, inkor bo'lsa darak ko'zgaradi. Shu sababli bu D variant. Hatda o'zi bilan yasalish kerak. Hadn't I degan javob to'g'riroq. 7-savol. 7-savol ham S believe degan qismga qarash kerak. Majhul nisbatda. Asosan majhul nisbatda avvalgi testlarimiz tahlilida ham aytganman. Bunaqa holatda kelayotgan savollarda to'la qism keladi har doim. To fe'l bir holati keladi. Shu sababli to fe'l ing ketdi. V yani o'zi ham ketdi fe'l bir shakli. B bilan D qolyapti. To be bo'ladimi? To be wearing bo'ladimi? Endi bunisi oydinlik kiritib olayotgan bo'lsak, asosan via fe'li present simple dan ko'ra kontinyus zamonda ishlatiladi va k
kiyib yuribdi degan ma'noda bo'ladi. Shu sababli bu D variant bo'ladi. Tarjima qilayotgan bo'lsak, aytish ishonchlariga qaraganda bola ko'k jensi va oq sveter kiyib yuribdi deb tarjima qilinadi. Agar viyani, tu viyani o'zing qo'yib qo'ygan bo'lsak, doim kiyib yuradi degan ma'noda bo'ladi. Hech zamonda bir inson bir kiyimni umri davomida o'zgartirmasdan kiyib yurish mumkin emas, ayniqsa hozirgi zamonda. Shu sababli bu mantiqan o'ylab chiqarganda D variant bo'lishi kerak edi. 8-savol. 8-savolda having degan qismga qarash kerak. Have'dan keyin kelayotgan qism something, ya'ni narsa. Have something done degan qurilma bor ingliz tilida. Ya'ni orttirmani sifatida ishlatiladigan nimanidir qilishni boshqa kishidan so'rash holatida ishlatiladi. Shu sababli cat fe'liga qaraydigan bo'lsak, catni fe'l uchi ham cat bo'ladi. Shuning uchun variant A bo'ladi. Cat, cutting, to cut degan javoblar xato. 9-savol. Report speech o'zlashtirma gaplar. Asosan ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantirayotganda holatga e'tibor berish kerak. Ayni zamonda o'zgarmagan holatni yoki gapni o'zgartirayotganimizda asosan zamonni orqaga suramiz, biroq o'sha harakat hozirgi zamonda yana davom etayotgan bo'lsa, zamon o'zgarmaydi. Garchi bu said deb o'tgan zamonda bu o'zlashtirma gapimiz said deb o'tgan zamonda bo'lgan taqdirda ham zaman o'zgarmaydi, faqat almashuv o'zgartirib qo'yamiz. Shuning uchun B variant. U o'quvchiman dedi. Aytayotgan odam ham hozir o'quvchiligi nazarda tutgan holatda hey the people deb aytadi. 10-savolga qaraymiz. 10-savolda birinchi gapda men juda charchadimki uxlashni xohlayman degan gap bo'lishi kerak. Go to bed uxlamoq degani. Shu sababli chiziqchali variant bo'ladi. Agar go to bed bo'lsa, kravatga bormoq bo'lib qoladi. Lekin kravatga borish xohlamaydi odam, charchagandan keyin uxlash xohlaydi. Shu sababli go to bed degan qurilma uxlamoq ma'nosida ishlatilmoqda. 11-savol. 11-savolda holatga e'tibor berishimiz kerak. It's clarity. Uning aniqligi. Bu ot ega vazifasi kelayotgan so'z mavjud emas. Bu olmoshga sifat qo'shilgan holatga kelyapti. Agar gapning egasi aniqlik boshini aniqlayotgan bo'lsak, style'ga qaraymiz. Style ot something bo'layapti. Demak, despite of chiqib ketadi, chunki despite of degan shakl yo'q. Despite o'zi bo'lganda to'g'ri bo'lardi. Nevertheless, as much ham chiqarib tashlaymiz. Boisi bulardan keyin ega fe'l kelishi kerak. Lekin virgulgacha bo'lgan joyda ega fe'lning asar ham yo'q. Shu sababli bu B variant bo'ladi. For all'dan keyin ot yoki olmosh kelsa, ga qaramasdan deb tarjima qilinadi. Tarjima qilayotgan bo'lsak, kitobning uslubi aniqligiga qaramasdan uni o'qish oson emas deb tarjima qilamiz. B variant to'g'ri bo'ladi. As much ham, despite ham, ga qaramasdan deb tarjima qilinadi. Lekin despite of bo'lmaydi, as muchdan keyin ega fe'l kelishi kerak. Bu ushbu holatda, ya'ni ot yoki olmosh kelsa, for all ham ga qaramasdan degan ma'noda ishlatiladi. 12-savol. Ma'noga qarab tarjimaga doir frazal fe'lni tanlash kerak. Go out tashqariga chiqmoq. Sen o'shani qanday tashqariga chiqasan deb bo'lmaydi, xato bo'ladi. Find out tushunib yetmoq degani. Bu ham xato ma'noni buzib yuboradi. Fish out bo'lmaydi. Kamiga o'tgan zamonda bo'lib qolgan. Bu make out tushuntirib bermoq bo'ladi. Sen buni qanday tushuntirib berasan deb tarjima qilinadi. Ma'noga qarashimiz kerak edi. 13-savolda so'roq gap holatiga e'tibor berishimiz kerak. Would you like degan so'roq gap kelyapti. Sen biroz qahva, biroz choy ichishni xohlaysanmi? Roundup kitobining 6-chi qismida ushbu holatga to'liq qoida sifatida yozilgan would you like kabi savollar berilsa, albatta javobda yes or right deb javob berish kerak. Yes, of course, no, thanks, yes, you may, deb javob berish bu holatda xato bo'ladi. Yaxshiroq ma'lumot olish uchun o'sha roundupni 6-chi qismini ko'rsangiz, to'liq qoidasi bilan berib qo'yilgan. Would you like bilan savol bersa, yes, all right bilan javob beriladi har doim. Qolganlari xato. 14-savolga qaraydigan bo'lsak, wishli gap kelyapti. Wishli so'roq gaplari asosan sifatni orttirma sifat shakli ishlatiladi. Javob berishga arzigulik eng zo'r javob qaysi deb tarjima qilinadi. Har doim which bilan so'roq berilsa,
arttırma nisbati ishlatilishi kerak. Oddiy daraja yoki qiyosiy daraja ishlatilmaydi. Kamiga arttırma daraja aniq artikl kelmaydi. Shuning uchun D variant xato. 15-savol. Ship degan so'zga qarashimiz kerak. Kema. Kema albatta dengizda suzadi, quruqlikda suzmaydi hech qachon. Shu sababli ham o'sha dengizda degan ma'noni berish uchun itse qurilmasi ishlatiladi. Buni oldidan hech qachon artikl kelmaydi. At the sea xato. Etse o'sha dengiz ustida bo'lmoq deb tarjima qilinadi. Shu sababli D variant to'g'ri. 16. Would prefga qarashimiz kerak. Would prefdan keyin to fe'l bir, rather than fe'l bir degan qurilma mavjud. Shu sababli bu C variant bo'ladi. Men musiqa tinglashdan ko'ra kitob o'qishni afzal bilaman. Would pref to fe'l bir, rather than fe'l bir qurilmasiga asosan 16-chi test o'sha holatda ishlab chiqilgan. 17 savol. Birinchi gapni o'qiymiz. It's not interesting book. Bu qiziqarli kitob emas. But lekin I like dan keyin ko'pchilik reading deb fe'l-ing qo'ya, lekin bu xato. To'g'ri javob to read bo'ladi. Boisi insonga o'sha narsa yoqmagan taqdirda ham o'sha ish-harakat yoqayotgan bo'lsa, ish-harakat yoqtiraman demoqchi bo'lsa, to feel bir shata like dan keyin. Bu gapda ham berilgan kitob qiziqarli emas, lekin men o'qishni yoqtiraman deyapti. Aynan o'qish degan ish-harakatga urg'uni beryapti, kitobga emas. Agar reading bo'lganda edi, o'sha kitob yoqimli bo'lardi. Bu yerda it's not degan gap ortiqcha qolar ushbu holatda. Shu sababli ham 17-savol javobi B. Ish-harakatni yoqtiraman desa, like'dan keyin har doim to feel bir shata. 18-savolda swimmingga qarash kerak. Sport turlari, o'yinlar bilan har doim kelayotgan so'z go bo'ladi. Shu sababli A variant. Go swimming. Suzishga bormoq deb tarjima qilinadi. Shunday qilib, bugungi testimizning ham tahlili o'z nihoyasiga yetdi. 18 grammatika savol. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. Ko'rishguncha xayr. E'tiboringiz uchun rahmat.